Keluvdi, umuman ko'rib bo'lmaydida bolachasini, shunday tonusi kuchli edi unda. A bizada bu mitichamizda более менее ko'rish mumkin ekan. Kichkintoyini qani, ko'raylikchi kimliklarini. Biza hisoblatdikmi oyisi yoki? Yo'q, bo'lib qoldi. O'zi planda yo'q edi hozircha. Kichkina, hali kichkina. Necha yosh endi kichkinangiz? 2ga to'ladi endi. Voy. Shunga hali planda yo'q edi. Keyin bo'lib qolgandan keyin gunoh ish qilishdan ham qo'rqasizda baribir. Manga xo'jayinimga ham farqi yo'q. Unaqa anaqa просто pichoqni tagiga qayta qayta kiraverishga sevamanda. Ha, buyam to'g'ri. Anaqa baribir qo'rqaman. Buyam to'g'ri oyisi. A, skrining qildirdingizmi? Oldingi hafta qildirdimda. Qo'ya qolib uchib turib keldim endi. Voy, bu skriningda jinsini ko'rishmadi.